Biz Samarqand viloyatiga kirib keldik. Buncha chiroyli! Umrimda birinchi marta bunaqa ko'plarni qizg'aldoqlarni ko'rishim. Joydan storiesda qidirib topib kelishganliklari uchun bu sizlarga katta rahmat. Ziki. agar Bavar yutqazsa mana shu yerda o'tirgan 3 ta jakoy yo 4 ta jakoy 50 tadan anjumaya qilasizlar. Endi urasan. Pasajir. Chal. Chal, degin chal. Mana shunaqa joylardan, lolazorlardan halovat odam topyapti-da. Biz Samarqand viloyatiga kirib keldik. Mana ko'rishingiz mumkin. Jizzaxdan to'g'ri Samarqandga qarab yo'l oldik degan edim. Xudo xohlasa, bugun tungi Samarqand shahri bilan sizlarga bo'lishamiz, har xil videolar joylaymiz va albatta ertaga Samarqand shahrida ham o'zimizning sovg'alarimizni qoldiramiz. Va agarda YouTube orqali bizani tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta bizga obuna bo'lib qo'ying, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va albatta bitta chiroyli izoh qoldirsangiz juda ham xursand bo'lamiz. Samarqand haqida ko'rmoqchi, bilmoqchi va sayohatga kelmoqchi bo'lganlar bu videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Samarqandda bor go'zalligini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Ketdik. Xo'p, mana bu yerda qarg'ani bosib ketishibdi. Befarq bo'la olmadik. Mana bu yerda qarg'ani bosib ketishdi, befarq bo'la olmadik. Xullas shunaqa. Bu ham bir jonzot. Dichkillik qanaqa chiroyli, juda ham katta joyda shunaqa lolalar ochilgan, lola qizg'aldoq. Aka, yo'llarni ko'rsating. Vobshe qizarib yotibdi yo'li. Bu yoqda ham bor xuddi shunaqa joy qarang, vobshe. Menimcha rostdan ham bu yoqda kattaroq bo'lsa kerak, ko'proq bo'lsa kerak. Lekin biz uchun ancha uzoq, bundan tashqari orada dehqonlarimizni chopgan yerlar ham bor ekan. Biz uni toptagimiz kelmadi. Buncha chiroyli! Wow! Umrimda birinchi marta bunaqa ko'plarni qizg'aldoqlarni ko'rishim. Juda chiroyli. Juda ham chiroyli. Shaharda bunday halovat yo'q edi-da. Mana kelib, mana shunaqa yurtimiz shunday darajada go'zalki, mana shunaqa joylardan, lolazorlardan halovat odam topyapti-da. Asablar tinchlanyapti. Haqiqiy magniyda bu ana biz dorilar, parashok, kimikatga o'tirib qo'yamiz-da. Afsuski, shu bir charchab qolsangiz, bir keling, daladashga chiqing. Muboraklaringiz yoziladi. O'zingiz bilan 1-2 soat qoling. Ishoning, mana degan million turadigan doringizdan ko'ra mashdan shifo topib ketasiz. Mana bu. Hop. Bizani shuncha joydan storiesda qidirib topib kelishganliklari uchun bu sizlarga Katta rahmat. esdalik bo'lib qolsin ilohim. Oilangiz Topamiz. Bo'ldi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Samarqandda inshaalloh ko'rishamiz. Faqat tezroq harakat qiling. 40 sekundda hal qilib qo'yishyapti butilkani. Ilohim oilanglar hamisha shunaqa sevgi, muhabbat, sadoqat ustiga qurilgan bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bo'linglar. Hamda shunaqa bir-biringizga yarashib, bir-biringlarni ardolab yashanglar. Kattakon rahmat. Xullas, hozir o'tgan gostinitsada Zominda Qosim divanda uxlagan, chunki ikkita kravatida. Bu 3 ta ekan, faqat bu ham kichkinaroq. Mana Qosim tushmadi. Vashi vaqti ketdi. Ziki. Bittada shansday mana ketdi. Divan bor ana. Sanki jakmilar. Yo'l shutga yoqing keldimi?
Dazmolam bu. Hovlisi ham yo'qmi? Ko'felar. Ham tana futbol. Bavariyani ko'ring. Ana Fantanga. Jakuy. Ko'chamizmi? Alishasanmi? Voy, o'rganishdingizmi? Nima? Annabi bundan ortiq senga nima kerak etdi? Ko'raman. Hozir tushunishlik mana bu xonada kechasi 12 da bizga Liga Chempionlar organizatsiya qilishyapti. Katta anaqa proyektlarda. Qosim shippaga 3 ta ekan deb xursand. Kecha 2 ta aytdi. Hozir operatorimiz Qosim olib chiqyapmiz. Dabdala xona deb. Necha madalar ko'tarib chiqyapti-lar? Mas ko'chalarni ko'tarib. Nima bu uchastka? Aka prosta xonamizni maqtandik sizga. Voy, mani ko'tarib. Sen mineral kesib olgan deb xursand. Bularga qarang, ko'tarib yurma bo'ydan deylik. Gurtsin. Endi ketdi. Shuncha narsa bilan qo'shib qo'ydi. Bizani ham ovora qildi-da. 5 kishi bemalol shunday. Mana. Bak, kimlar joylashib, televizorni qo'yib qo'y, ko'rib. Xullas, men haqida gap ketyapti. Bugun Liga Chempioni Bavariya PSG 5-4 hisobida Bavariyani o'z uyida yutgan edi. Bugun esa biz butun jamoa Bavariyaga bolib qilamiz. Albatta ko'ringlar, storieslarni tindirmaymiz. Xullas, kayf. Hozir hammamiz jakuylar bilan birgalikda pastga tushib ketyapmiz. Bizga alohida joy qilib qo'yishibdi. Futbol ko'rishimiz uchun o'zi kirayotganda so'radim, shunaqa ko'rsa bo'ladimi, yo'qmi deb. Bo'ladi, конечно deyishdi. Endi shu bilan xonaga kirsak, xonamiz o'zi zo'r ekanda. Keyin xonada ko'ramiz dedik-da, shu bilan вообще bu narsaga ahamiyat qilib o'tirdik. Esimizdan ham chiqib ketibdi-da. И так bizga pastdan video tashlashdi. Sizlarni kutyapmiz degandek qilib. Ko'rsam ketyapmiz hozir. Hozir ham sizlarga ko'rsatamiz. Birgalikda ko'rish boshqacha. Bari boshqacha yaxshi ko'raman. Boshqacha yaxshi ko'ralar. Qanday yo'q qo'yadi. Rostdan. Mana buni futbol ko'rish desa bo'ladi. O'zi nima yeymiz, nima topolmay o'tirdik-da, to'g'risi. Kattakon rahmat rahbariyatga. Mana buni haqiqiy futbol tomosha qilish desa bo'ladi. Nimaga unaqa da'vatganimni qaranglar. Voy, shuni qilmasda xursand bo'lib ketyapman. Qani, birinchi marta yeb ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Profili qanaqa edi? Agar Bavariya yutqazsa, mana shu yerda o'tirgan 3 ta jakoy yo 4 ta jakoy 50 tadan anjumaya qilasizlar. 5 ta qilaman. Yo'q, yerda umtaka 50 tadan necha strashno? Qosim aka 50 ta. Qanaqa 50 ta? 50 ta. Bavariya telefon qilaylik. 50 ta anjumaya. Kurashga majbur va Paris Saint-Germain qatorasiga ikkinchi finalga yo'l olmoqda. Bavariya kuchi yetmadi. Bitta golga vaqt yetmadi. Juda kech kirishdi ishga va Paris Saint-Germain o'z imkoniyatlaridan maksimal foydalangan holda Olasizlar, yaqin, oq ko'ngilsizlar, misol uchun. Rahmat. Hamma oila ham siznaka oilada emasda, Rahmat aka, rahmat. Juda ham zo'r Xursand oilasizlar. bo'laman, rahmat. Havas qilaman lekin, to'g'risi. O'zingiz qachon uylanasiz? Nasib bo'lsa. Xudo xolasa. Samarqandda qo'yasiz? O'qiyman. O'qiysiz? O'qiyman, ishlayman. O'zimizni mana juda Zakis xursand. Production. Shart emas edi lekin, Bundan to'g'risi. tashqari bizani o'zimizni odamimizni ramziga aylangan shunaqangi kichkinagina bunga yaxshi ko'rgan insoningiz bormi? Xudo xohlasa mana oila qurganinglarda bemalol sovg'a Uyingizga kirganingizda kleyin olib tashlab yopishtirib qo'ysangiz, Rahmat aka. ayolingizga kelganlarida nosib qo'yarlar. Ilohim aytganingizga Men sovg'a. sizga arzimas bo'lsa ham. Xursand bo'ldim lekin shart emas edi. Yo'q, arziysiz. Profili 1.999.240 ta qopti. Atigi yana bir 760 tadan keyin 2 million bo'ladi Dilbar. Как раз hozir Samarqandda shunaqa chiroyli joylarda inshaalloh ancha 2 million
bo'lamiz. Hech qanaqa giflarsiz, nakrutkalarsiz, xudo xolasa 3 million, 5 milliondan bo'lish nasib qilsa, bu faqat sizdan iltimos. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar bu. Bo'ldi, absolutno bepul. 760 dona qoldi. Mana shu 1-2 soatda bo'lamiz 2 million. Biz hozir Imom Buxoriyning Samarqand shahrida qurilgan masjidiga keldik. Juda ham chiroyli, to'g'risini aytsam, birinchi ko'z oldim kelgani Abu Dabidagi o'sha oq masjid. Xuddi o'shani qanaqadir hissiyoti menda paydo bo'ldi, lekin baribir bizda uzoqdan qaraganda o'zimizni milliylik, milliy naqshlar shunday ko'rinib turibdi. Hozir ichkariga kirib birgalikda ziyorat qilamiz. Afsuski, men ziyoratga mos kiyimda emasman, lekin harakat qildim shu kamchiliklarimni to'ldirishga. Endi Abu Dabiga borish hojat qolmadi. Samarqandga kelaverasizlar, mehmonlarni olib, chunki juda ham chiroyli, tabiati ham, havosi ham juda ham zo'r. Kelinglar, ayniqsa kechasi, biz kunduzi keldik, proyeksiya bo'ladi. Hammasi undanda ham chiroyli bo'ladi kechasi. Biz kechki Qashqadaryoga adashmasam, yo'lga chiqib ketamiz Qarshi shahriga qarab. O'shaning uchun ham biz hozir adashmasam Yaxshiroq keldik, yo'l hisobidan yutishga, chunki biz mashinada boramiz, 4-5 soat vaqtdan yutqizyapmiz. Shu sababdan mana endi hozir tezgina aylanib yana yo'lga chiqib ketishimiz kerak. Bo'lsa ichkarini ko'ramiz birgalikda. Sizlarga tekin tomosha, like bosib qo'ying. O'rtoqlar, biz Imom al-Buxoriyda chiqdik. Ziyoratlar qilib, juda chiroyli, hammalarga tavsiya qilamiz. Kechasi kelsanglar undan-da chiroyli. Endi biz Qarshiga yo'l olamiz. Ungacha Samarqandda pulli o'yinimizni davom ettirib, pulni joylab ketamiz. Charchadik, xayr. Qarshiga ketayotganda adashib qoldik. Keyin qizlardan yo'l so'radik-da. Ular tanib qolib, menga marojniy berishdi. Men ularga shunaqa 1 yil o'qib beraman. Vat, sizga. Rahmat. Bizdan esdalik. Rahmat, marojniy uchun. Al-Buxoriydan kelganda Chelak yo'lida Buxoroga ketishdi. Shunaqa yo'l chetida qizlarimiz shunaqa zo'r. Narxlar qanchada? 5000 10 mingliklar. 5000 10 mingliklar bor. Xullas, ochinglar bo'ladi. Xo'sh o'rtoqlar, biz Samarqand shahriga yetib keldik hamda o'sha va'da qilingan 500 ming so'm sovg'a pulimizni Samarqand shahridan chiqarishda, ya'ni Samarqanddan Toshkentga chiqarishda Samarqand shahriga xush kelibsiz deb yozilgan arkani ro'parasiga qo'yib ketmoqchimiz. Endi kim topgan taqdirda ham avvalo yaxshi kunlariga buyursin hamda bizlarning profillarni отметка qilish esidan chiqmasin. O'rtoqlar, biz pulni bekitish jarayonida biz boya aytganimdek Samarqand shahriga xush kelibsiz degan arkani to'g'risida biz devorning orqasida o'sha va'da qilingan 500 ming so'm pulimizni shu joyga berkitib ketyapmiz. Topganlar albatta отметка qilish esidan chiqmasin. Hammaga omad.